Assalomu alaykum, zamonaviy mebellar qadrli obunachilari. Navbatdagi sizlar kutgan mebelimizni buyurtma asosida Chinozli yangi domlarga o'rnatib ketyapmiz. Divan Bravo modelimiz. Razmerlar, общий razmeri 220. Kravat bo'ladi. Hozir tagidan yana российский mexanizmda tekin bo'ladi. Bravo modelimiz. Kravat bo'lgan holatda razmeri 190, uzunligi 195. Yana ikkinchi bu divanimizda ham xuddi shunaqa kravat bo'ladi. Katta. 190 ga 195. Materiallari Polsha materiali, sifatli. Karkaslari baquvvat, 3 yil garantiya beramiz. Yig'ib qo'yish yana qulay. Bu holatda ham foydalanish mumkin. Kitob o'qish uchun, televizor ko'rish uchun bunaqa o'tirsanglar ham bo'ladi. Bu holatda tayyor bo'ladi. Divanimizni o'rnatib ketyapmiz. Shunaqa mebellarga bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Nomerimizni eslatib o'taman: 94 600 00 19. Divan Bravo. Salomat bo'linglar, zamonaviy mebel, xonadoningiz ko'rki.